Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Meni kuzatayotgan obunachilarimiz, o'quvchilarimiz, yaxshimisiz, sog'-salomatmisiz? Do'stlar, kuningiz yaxshi o'tsin va sizlar so'ragan savollarga mana shu video orqali javob berishni maqsad qilganmiz. Xudo xolasa hamma uchun manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Xo'p, o'zini o'zi band qilganlar va yakka tartibdagi tadbirkorlar bilasiz, maxsus QR kodni olishga majburiy qilib qo'yildi. Aynan 2026-yil 1-yanvar sanasidan prezidentimizning 247-sonli qaroriga ko'ra majburiy qilib qo'yildi. Endi nima bo'lmoqchi? Aynan hozir Paynet Hollis degan ilova bor, mobil ilova. Shu orqali siz maxsus QR kodni olib bilar ekansiz. Lekin boshqa mobil ilovalar ham xudo xolasa sekin-astalik bilan chiqargan. Keyin o'sha boshqa ilovalarda ham siz o'sha maxsus QR kodni olsangiz bo'ladi ekan. Endi u kelgusida bosqichma-bosqich bo'lar ekan. Xo'p, do'stlar, o'sha QR kodni oldingiz, xo'p, lekin menga savollar kelyapti. Men o'zim band qilsam bo'ladimi? Savdo faoliyati bilan shug'ullanmoqchiman yoki-da men sartaroshlik bilan shug'ullanmoqchiman. Yakka tartibdagi tadbirkor ochaymi yoki o'zim band qilib ochaymi degan ma'noda. O'zi ikkisini ajratib olaylik, do'stlar. Yakka tartibdagi tadbirkorlar oldin qanday bo'lardi? Oldin 100 million so'mgacha yakka tartibdagi tadbirkorlar qat'iy soliq to'lardi va joylashuviga qarab ular ya'ni tumanlarda joylashgan bo'lsa pastroq narxda bo'lgan, faoliyat turiga qarab belgilangan bu narsalar. Agar Toshkent shahrida bo'lsa yuqori narx bo'lgan. Masalan, chakana savdo bilan shug'ullanuvchilar Toshkent shahrida 1 million so'mdan to'lagan qat'iy soliqni. Endi o'sha narsa bekor bo'lmoqda, do'stlar. O'sha yakka tartibdagi tadbirkorlar uchun qat'iy soliq bekor bo'lmoqda. Lekin ijtimoiy soliq baribir o'z kuchida qolmoqda. Xalqimizda buni pensionni to'lov deb atashadi, ertaga pensiya olishim uchun qiladigan to'lovim deb atashadi yoki sug'urta puli deb atashadi. Shunaqa gaplar, do'stlar. Lekin buni ijtimoiy soliq deb biz soliq kodeksida keltirilgan nomini aytamiz. O'sha ijtimoiy soliq 1 BXM, ya'ni 412 ming so'mni tashkil qiladi, do'stlar. Ikkita to'lov bor edi 100 million so'mgacha. Keyin 100 million so'mdan o'tgandan keyin buxgalter hisobot topshirishga majbur bo'lardi. Aynan buxgalter tuzishga majbur bo'lardi tadbirkor va 100 million so'mdan o'tgandan keyin aylanmadan olingan soliq to'lashardi. U ham o'sha viloyat kesimida, tuman kesimida, qishloq va shahar kesimida bo'lardi. 4% dan 2%, 3%, 1% shunaqa bo'lardi. Lekin hozir prezidentimiz hammani bir xil qilib qo'ydi. Ya'ni 1% to'laydigan qildi shuni. Aynan 247-sonli qarorda belgilangan bu narsa. Endi o'sha 1% qanaqa bo'lmoqchi, do'stlar? Shu joyga e'tibor bering. Paynet Hollis degan mobil ilova bor. O'shandan ro'yxatdan o'tasiz va sizdan masalan 1 million so'mlik siz chek uradigan bo'lsangiz, avtomat sizdan 1% yechadi va o'shani maxsus shotga tashlab boraveradi, maxsus shotga. Keyin siz o'sha pulni u soliqqa, ya'ni Moliya vazirligiga o'tkazib yuboradi o'zi. Ya'ni Moliya vazirligi bilan o'zi tasdiqlangan shot bo'ladi. Aynan o'sha soliqlar uchun Paynet bilan o'rtasida bo'ladi. Shunaqa bo'lmoqchi, do'stlar. Xo'p, mayli, lekin savoldan chetga chiqmaymiz. O'zini o'zi band qilgan bilan yakka tartibdagi tadbirkorning farqi nimada deydigan bo'lsak, o'sha yakka tartibdagi tadbirkor har oyda to'laydi. Hozir 412 ming so'mlik qat'iy soliq bekor bo'ldi. O'sha 1 BXMni har oyda to'laydi. Lekin o'zini o'zi band qilgan shaxs esa tadbirkorligini boshlasa, u 1 yilda bir marta to'laydi. 1 yilda bir marta 412 ming so'm pulni to'laydi. Do'stlar, shunaqa belgilangan. Endi faoliyat turlariga keladigan bo'lsak, masalan, men ekranda sizlarga birinchi bo'lib 2026-yildan aynan o'zini-o'zi band qilgan faoliyat turlarini ko'rib chiqamiz. Masalan, bolalarga qarab turish, parvarishlash xizmati, jismoniy shaxslarga ko'rsatilgan xizmat ekan. Do'stlar, mana shu o'zini-o'zi band qilib, mana shu faoliyat bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, siz o'zingizni band qilsangiz bo'ladi, do'stlar. Keyin Paynet Hollis ochasiz. Paynet Hollis orqali mana shu firmangizni kiritib, o'sha yerda chek berib ishlab ketaverasiz, do'stlar. Muammosi yo'q. Masalan, oilaviy bolalar uyini tashkil etish va faoliyatini yuritish. Bu ham masalan zo'r. Bu yerda yana nimalar bor? Jismoniy shaxsning santexnika uskunalarini mayda ta'mirlash va o'rnatish, dehqon xo'jaligi va fuqaroning tomorqa yer uchastkasiga yer chopish va
boshqa ishlari do'stlar. Fuqarolarning dala, hovli va tomorqa uchastkalari landshaftini barpo etish ishlari. Zo'r do'stlar. Va menga keraklisi bor bu yerda va siz ham tushunyapsiz. Hozir bizning oramizda shunaqa insonlar bo'lishi mumkin. Dasturiy ta'minotchilar, ya'ni aytishniklar bo'lishi mumkin va aytishniklar ham do'stlar e'tibor bering. Dasturiy ta'minot, axborot tizimlari, mobil ilovalarni yaratuvchilar ham o'zini-o'zi band qilsa bo'lar ekan do'stlar. Keyin to'g'ridan-to'g'ri pulni o'tkazib beraverishadi do'stlar. Onlayn konsultatsiya berish. Onlayn konsultant, onlayn trener, moliyaviy maslahatchi, webinar olib boruvchi. Shu orqali ham to'lovni amalga oshirsa bo'ladi do'stlar. Kibersport faoliyati, junni yig'ish va tayyorlash, qayta ishlangan jundan kiyimlar va boshqa buyumlar to'qish, masalan, mol, qo'y, shunaqa junlardan tikiladigan kiyimlarni bizni qishloq joylarda qilishadi do'stlar. Shuni aytyapti bu yerda. Ham deyarli do'stlar, yashirin iqtisodiyotni oldini olishmoqchi, hammani o'tkazishmoqchi. Sababi bilasiz, qishloq joylarda naqd pulga ishlashadi asosan va o'shalarni ham o'sha paynet xolos orqali bo'ladigan bo'lsa, hamma pullar ko'rsanadi. Keyin bu yalpi ichki mahsulotimizga o'z ta'sirini ko'rsatadi do'stlar. Shu joyga e'tibor bering. Oddiygina bu yerda 72 ta faoliyat turi bor. 104 ta faoliyat turi edi. Bu 72 tagacha tushdi do'stlar. Masalan, pichoq tayyorlash, charxlash, sotish, shular oddiy naqd pulga ishlashardi. Bozorlarda o'tirishadi, bilasiz. Oddiy o'sha arenda pulini to'lashadi, bo'ldi, naqd pulga ishlar. Endi esa o'sha yerda paynetdan, o'sha paynet xolisdan shunday kiradi. Masalan, menda paynet xolis bor do'stlar. O'sha yerdan kiradi, chekni chiqaradi, o'sha naqd pulni yozadi, bo'ldi. Atigi 2% do'stlar, atigi 2%. Atigi 2%. Ya'ni 2% degani 1% aylanma dollarga solib, keyin o'sha pulni yana naqd qilib chiqarib olmoqchi bo'lsangiz, yana 1% shunaqa ketadi do'stlar. Bu haqida men ijtimoiy tarmoqlarda aytganman. Hozir uni ham sizlarga ko'rsatib ketsam bo'ladi, qancha soliq chiqishini ko'rsatib ketsam bo'ladi sizlarga. Keyin bu yerda mana shu 72 ta faoliyat turi bor ekan. 72 ta faoliyat turi bilan siz o'zini-o'zi band qilib shug'ullansangiz bo'lar ekan do'stlar. Va o'zini-o'zi band qilishni qanday qilamiz deydigan bo'lsangiz, bemalol siz o'sha saytimiz bor. Mana do'stlar, saytimizning nomi newbirdarcha.uz. Shu yerda biznesni ro'yxatdan o'tkazishni ustiga bosib, shu yerdan o'tkazsangiz bo'ladi. Masalan, tadbirkorlikni ro'yxatdan o'tkazish, bosib yuridik shaxs tashkil etmagan holatda mana shu yerdan mana o'zingizni biznesingizni mana shu orqali ochsangiz ham bo'ladi do'stlar. Va bemalol keyin ishlab ketaverasiz. Faqat ERI kaliti kerak bo'ladi sizga. ERI kaliti, ya'ni elektron raqamli imzo kerak bo'ladi. Xo'p do'stlar, bo'lmasa tushunarli, menimcha o'zini-o'zi band qilgan. Savollar bo'lsa bemalol izohlarda qoldirsangiz bo'ladi. Bu videoni hozir menimcha YouTubedan ko'ryapsiz. O'sha YouTubedan izohlarda o'z fikrlaringizni qoldiring do'stlar. Yakka tartibda tadbirkorlarning ro'yxatini ko'rib chiqamiz. Chakana savdo. E'tibor beramiz lekin do'stlar. Oziq-ovqat va nooziq-ovqat tovarlari bilan chakana savdo qilish. Qurilish materiallari, sement, shifer, yog'och, tamaki, neft mahsulotlari barcha turlari, qimmatbaho metallar, qo'llaniladigan buyumlar, programmalar bundan mustasno ekan. Ya'ni mustasno deyapti, e'tibor bering do'stlar. Ya'ni qurilish materiallari mustasno ekan. Sement, shifer, yog'och mahsulotlari. Shular kirmaydi. Qolgan hamma narsa kiradi deyapti bu yerda. Demak do'stlar, e'tibor beramiz o'sha joyiga. Meni fikrimcha endi demak texnikalar sotsa bo'lar ekan. Ya'ni oziq-ovqat va nooziq-ovqat tovarlari bilan deganda mana shu yerga kirmasa bo'ldi. Keyin ko'chma savdo obyektlarida aralash chakana savdo qilish, vaqtincha joylashgan va mavsumiy yoki maqsadli xususiyatga ega, shuningdek ish kuni tamom bo'lgandan keyin obyektni demontaj qilinishi va ko'chirishni talab etuvchi obyektlarda. Dehqon xo'jaliklarida, ya'ni dehqon bozorlarida qishloq xo'jalik mahsulotlari bilan chakana savdo qilish. Oldin hamma mana shunda bo'lardi do'stlar. Mana gazetalar, jurnallar, kitob mahsulotlarini chakana savdo qilish. Xo'p, tovarlarni import qilish va ular bilan chakana savdo qilish. Bundan ham o'sha qurilish materiallari mustasno ekan do'stlar. Sartaroshlik xizmatlari, kir yuvish, quruq va kimyoviy tozalash tashkil etish, gilam va gilam buyumlarni ta'mirlash va tozalash. Attorlik buyumlarini tayyorlash va ta'mirlash do'stlar. Shu binolarga oyna o'rnatish xizmatlari zo'r.
Mana shu narsalarni biz YTT qilib ochib, do'stlar, yakka tartibdagi tadbirkor qilib ochib yuritsak bo'lar ekan. Masalan, binolarga oyna o'rnatish xizmatlarini ochib, bemalol bajarsak bo'lar ekan do'stlar. Juda ham zo'r menimcha do'stlar, juda ham foydali hamma uchun. Faqat yakka tartibdagi tadbirkorlar bilasiz do'stlar, ishchi soni chegaralangan. Ikkita ishchi, uzog'i bilan 3 ta ishchi ishlasangiz bo'ladi. Buni yana keyingi videolarimizda aniqlashtirib aytaman sizga. Lekin adashmasam 3 ta edi. 3 ta edi. Sababi oldin 2 ta bo'lardi, hozir 3 ta bo'lgan bu. Balkim hozir shu yerda bor bo'lsa, men nima qilaman? Sizga aytib o'tib ketaman. Bu yakka tartibdagi tadbirkorning faoliyat turlaridan kelib chiqadi. Masalan, yakka tartibdagi tadbirkorlarning ilova qilindi. Xo'p, belgilansinki 1-apreldan boshlab ro'yxatga kiritilmagan faoliyat turlari amalga oshirish mumkin emas. 1-apreldan mumkin emas ekan. Bu o'zi aktual. Aktual, ya'ni aktiv holatda turibdi, hech qanaqa nimasi yo'q do'stlar. Ya'ni olib tashlashmagan. Zo'r, gap yo'q do'stlar. Xo'p, ana endi do'stlar, bitta joyga ahamiyat beramiz. Endi mana bunda sayt bor, new birdarcha. Shu yerdan siz yakka tartibdagi tadbirkor ochib, masalan, yuridik shaxs tashkil etmagan holda shuni ustiga bosasiz. Mana yakka tartibdagi tadbirkor, yuridik shaxs tashkil etmagan oilaviy tadbirkorlik, hunarmandchilik faoliyati, tijoriy faoliyat uchun belgilangan tovarlarni olib keluvchi yakka tartibdagi tadbirkor. Men yakka tartibdagi tadbirkorni ochadigan bo'lsam, mana shu yerda mana shu faoliyat turi bilan shug'ullana olaman. Yuridik shaxs tashkil etmaganda oilaviy tadbirkor, lekin oilaviy tadbirkorlik bu yerda boshqa masala bo'lyapti. Lekin men yakka tadbirkor hosil qilib bemalol ishlay olaman do'stlar. Shu joyga e'tibor bering. Mana do'stlar, bor ekan 3 nafardan ko'p bo'lmagan xodimlarni yollash huquqiga ega do'stlar. E'tibor bering. Ya'ni 3 nafar ekan do'stlar, 3 nafar. 3 nafar ekan. Ya'ni 3 nafardan ortiq bo'ladigan bo'lsa, bo'ldi. Keyin oilaviy tadbirkorlik oila a'zolari tomonidan tavakkal qilib va o'z mulkiga javobgarligi ostida daromad foyda olish maqsadida amalga oshirilgan tashabbuskor faoliyati oilaviy tadbirkorning ixtiyorligiga asoslanadi. Bu ham jismoniy shaxs ekan. Bu ham jismoniy shaxs ekan do'stlar. Oilaviy tadbirkorlik haqida ham hali sizga video chiqaraman. Bu hunarmandchilik faoliyati ekan do'stlar. Hunarmandchilik faoliyati. Menimcha hammaga tushunarli bo'lishi kerak do'stlar. Demak, siz agar mana shu 2026-yil 1-yanvarda 72 ta faoliyat turi bor, o'shalarni bilan o'qib chiqasiz. Men bu nimani sizga faylni tashlab qo'yaman. Bemalol ko'rib chiqasiz. Mana bunda esa yakka tartibdagi tadbirkorlarning ro'yxati mana shu faoliyat turlari bilan shug'ullanadi. Bundan ortig'i bilan emas degan 93 ta ekan bu yerda. Ya'ni bundan boshqa faoliyat turi bilan shug'ullana olmaydi. Agar bundan boshqa faoliyat turlari bo'lsa, masalan, qurilish materiallarini sotmoqchi, shu faoliyat turi bor-ku, to'g'rimi? U ham chakana va ulgurji savdo bo'lishi mumkin. Uni shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, demak siz mas'uliyati cheklangan jamiyat, ya'ni yuridik shaxs ochishingiz kerak bo'ladi. Yoki xususiy korxona yoki mas'uliyati cheklangan jamiyat ochishingiz kerak bo'ladi. Menimcha sodda tilda tushuntirishga harakat qilyapman do'stlar. Lekin men tavsiyalarim sizga, yakka tartibdagi tadbirkor bo'lasizmi yoki o'zini-o'zi band qilgan bo'lasizmi, to'lovida adashmang. Ya'ni yakka tartibdagi tadbirkor har oyda 412 ming so'mdan to'laydi, ya'ni bir BXMdan o'sha pensiyani o'zini-o'zi band qilgan 1 yilda bir marta to'laydi. O'sha joyga e'tibor berasiz. Qaysi birini tanlash o'z ixtiyoringiz. Lekin ikkovida ham bir xil aylanmadan oldigan solib 1% to'laydi. O'sha Paynet xolis orqali ishlaydi. Yagona QR kod bo'lishi kerak. O'sha yagona QR kod orqali ishlashadi. Va kassa apparat terminal bilan ishlasa bo'ladimi desak, ha, undan ham bo'ladi. Kassa apparat terminalini ham qo'yasiz, lekin yagona QR kod qo'yish majburiy qilingan. Shu joyini aytib qo'ying. Kassa apparat terminalidan qo'yaverasiz, yagona QR kodni olib kelasiz, hammasini aralashtirib ishlayverasiz. Faqat buxgalter kerak bo'ladi. Kassa apparat terminalga buxgalter chunki hisobotingizni topshirib berishi kerak. O'zi avtomat hisobot topshiriladigan bo'lgan, lekin buxgalter nazorat qilishi kerak. Buxgalteringiz bo'lmasa bo'lmaydi do'stlar. Xatolik ketib qolsa, ertaga Paynet xolis ham aytgan do'stlar bu narsani. Aynan Paynet xolisning ommaviy ofertasini ham tashlab qo'yaman guruhga. O'sha aytishi bo'yicha men buxgalteriya moliya ishlari, ya'ni soliqlaringizni to'lovlarga javob bermayman deyapti, lekin to'lab berar ekan. Ya'ni 1% ni olib qolib to'lab berar ekan do'stlar. Ofertani tashlab qo'yaman sizga, xudo xolasa. Shunaqa gaplar do'stlar.
Savollaringiz bo'lsa, qoldiring. Xudo xolasa sizlarga javob berishga harakat qilaman. Zo'r yangiliklar hali oldinda do'stlar. Buni YouTube'ga joylayman xudo xolasa. Rahmat hammaga, sog' salomat bo'ling. Kunlaringiz yaxshi, barakali, daromadli bo'lsin do'stlar. Rahmat.